nikohda katta ketib hammangiz hammamiz qabul qildim deyapsizmi, ovoz yo'g'on qolib gapingizga javob berib qo'ying. Nikohda nimani qabul qildingiz siz? Xotinni boqish, kiyintirish, kasal bo'lsa dorisi, himoya qilish, uy joy bilan ta'minlash, hamma yo'g'ini qabul qildingiz. Bugun qabul qildim deyapsiz, xotinni sapogini dadam yusolib beryapti, xotinni paltosini dadam yusolib beryapti. Bu qani edi, qizini o'ziga olib bergan deydi, siz bilan mani kiyadigan maykamizgacha qaynab-qaynab olib beryapti. Qani haligi joqqa javob deydigan, qani shu gap? Mana mana shu din bo'ladi. Din do'ppini qiyshaytirib kiyib yurishmas din. Din janamoz ustida o'tirib olib subhanalloh deb o'tirishmas bu. Din faqat soqol qo'yishdan iborat emas din. Din halollik, to'g'rilik, poklik,